o'tgandir 2018 yil oktyabr oyida HARSLE gelatinasini ishlashi yaxshi. Biz olib kelganimizdan beri muammosiz ishlaydi. Bu narsani hammasini qalin 5-6 mm detalli kesamiz bunda. Razmerida hammasida muammo yo'q. Linikalari ham to'chni ishlaydi. Servis xizmatlari hammasi joyida. Mana kelib, xabar olib, telefon qilib so'rab turdim muammosini. Hech qanaqa muammo yo'q bizda. Pretenziyamiz ham yo'q. Joy-joyida ishlab, hammasi joy-joyida. Bu narsani biz hammaga taklif qilamiz. Bu Toshkentga olib kelib, mana ishlatib, odamlarga xizmatimizni taklif qilib, shunaqa ish bajaramiz. Mana HARSLE stanogini olib keldik biz 2018-yil oktyabr oyida, mana 4 oydan beri ishlatyapmiz. Yaxshi, ishlashi zo'r. Muammosiz ishlaydi. Mana bunaqa kichkina detallarni bukishga, hamma bizani ishlab chiqarishimizga yaxshi bu narsa. Mana Toshkentda joylashgan bu narsamiz. HARSLE stanogini bizga taklif qilamiz. Olishdi. Ishlash prinsipi hamma narsasi joy-joyida. Hali olib kelganimizdan beri masalan 12 soatgacha ishlagan vaqtida ham muammosiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Mana shu ishlab turibdi. Servis xizmatlari ham yaxshi. Mana o'zlari kelib hammasidan o'sha muammolarni o'rganib, yo'q muammo chiqmayaptimi, so'rab turadi har oyda, har haftada.